ana endi dastlabki mehmonimizni dastlabki emas dastlabki mehmonimiz sizga olma berib ketdilar keyingi mehmonimizni kutib olis taklif qilamiz studiyamiz mehmoni jurnalist adabiyotshunos o'zbekiston jurnalistika va ommaviy kommunikatsiyalar universiteti katta o'qituvchisi filologiya fanlari bo'yicha falsafa doktori farruxbek olimni taklif etamiz farrux aka keling assalomu alaykumsalm kum assalomu alaykum assalomu alaykum xush kelibsiz xush kelibsiz dasturimizga bayram muborak bo'lsin sizlarga rahmat muborak bo'lsin yaxshi keldingizmi kayfiyatlar qanaqa erta tongdan erta tongdan kayfiyatlar judayam ajoyib ayniqsa shu o'zbek tiliga davlat tili maqomi berilganligining o'ttiz yilligi munosabati bilan sizni kayfiyatingiz ko'tarinki bo'lsa kerak albatta yuz ifodangizdan bilinib turibdi bu mana shu 30 yil davomida o'zbek tili davlat tili sifatida rivojlanib bordi hozir keling o'zbek tilini tarixi haqida uni ildizlari xususiyatlari o'ziga xos xususiyatlari haqida suhbatlashsak dastavval tarixidan boshlasak albatta o'zbek tilining tarixi uzoqlarga borib taqaladi endi tilshunoslarimiz umuman adabiyotshunoslarimiz o'zbek tilining tarixi haqida gapirganda o'zbek tili shu o'n birinchi asrdan shakllana boshlagan alohida turkiy tillar orasida alohida o'z o'rniga ega bo'la boshlagan va o'n to'rtinchi asrdan umumxalq o'zbek adabiy tili vujudga kelgan deb hisoblashadi albatta tilimizning o'ziga xos xususiyatlari juda judayam ko'p masalan deylik o'zbek adabiy tilida uchta lahja bor uchta laha asosiy eng katta lahjalarimiz uchta lahjadan iborat ya'ni bu hammamiz bilamiz choq o'g'uz va qarluq la endi bu qaysi uh, tilda qaysi shevada gaplashishimiz mana shu lahjalarimizga bog'liq bo'ladi va lahjalar orasida kichkina kichkina shevalar ham bor mm -hmm. masalan deylik qipchoq lahjasida ko'proq ye tovushi o'rniga j tovushi ishlatilishi mumkin mm -hmm. masalan yo'l so'zini o'rniga jo'l degan mm -hmm. variant yani ishlatilishi mumkin yoki masalan o'g'iz lahjasini agar oladigan bo'lsak masalan xorazm tip shevalarini olishimiz mumkin bu o'ziga xos masalan aynan deylik o'sha g ga masalan qo'shimchasini o'rniga na varianti ya'ni yoki a varianti masalan ustiga emas hmm. ustina deb ishlatilishi mumkin -hmm. yoki menga variant bo'ladigan bo'lsa masalan mana ishlatilishi mumkin -hmm. yoki g bilan k almashadi ya'ni jarangli va jarangsiz undoshlar almashishi mumkin -hmm. masalan deylik mm -hmm. mm -hmm. kel emas ke, gel gal masalan shunaqa variantlar xorazmdaatta xorazmda albatta xorazmda masalan qoraqalpog'istonni ba'zi bir shevalarida va shu bilan birga asosiy demak lahzalarimizdan yana biri demak qarluq lahjasi mm -hmm. bu lahjada demak e, asosan o'zbeklar va uyg'urlar e, gaplashishadi va asosan shahar tip shevalar bu shevalarda ham ba'zi bir o'ziga xos xususiyatlari bor masalan deylik ming tushuncha tushim kelishiga ishlatilmay qolish holat uning o'rniga masalan mani kitobim seni kitobing aslida mening kitobim sening kitobing degan variant demak har bir lahjaning o'ziga xos xususiyatlari bor shu kunlarda o'zbekiston turkiy tilli davlatlar kengashiga a'zo bo'ldi umuman tilimiz turkiy tillar orasida mavqei qanday albatta tilimizning turkiy tillar orasidagi mavqei juda ham baland deb o'ylayman chunki aslida mana hozirgina uchta lahjani sanab o'tdik o'zbek tili mana shu uchta lahjaga asoslangan bo'lsa aslida barcha dunyodagi turkiy tillarning hammasi mana shu uchta lahjadan tarkib topgan ya'ni deylik o'g'uz lahjasiga masalan turk ozarbayjon masalan turkman tillari kiradigan bo'lsa qipchoq lahjasiga masalan qozoq qirg'iz qoraqalpoq lahjalari kiradi yoki masalan hozirgina aytdim demak qarluqqa o'zbek tili va uyg'ur tillari kiradi demak bizda mana shu uchta lahjadan ham olingan elementlar bor demak biz de, uchta lahjaning ham egasimiz shuning uchun qaysidir ma'noda o'rta til bo'la olishimiz mumkin masalan deylik hmm. yaqinda bir e, turkiyalik e, doktorant hamkasbimiz o'zbekistonga keldi u butun o'rta osiyo bo'yicha e, sayohat qildi va sayohati davomida boshqa o'sha qardosh e, mamlakatlarda ham bo'ldi va aytdiki to'g'risini aytsam o'zbekistonda o'zimni erkin his qilyapman chunki o'zbek tilini anglayvurimdedi ya'ni anglayapman tushunyap qozog'istonda ancha qiynalib qoldim faqat bir ikki uchin tushundim qolganini tushunmadim dedi mana shu ham bir isbotki agar bir o'zbek shaxs bo'ladigan bo'lsa demak qardosh tillar mamlakatlar masalan qanaqadir xalqaro konferensiyalarda o'tirishsa yoki bir nimanidir muhokama qilishsa albatta o'zbek tarjiman bo'la oladi bemalol deylik turkiyalik turklar qozoq o'rtasida qirg'iz o'rtasida bemalol tarjimonlik qila oladi bundan har qancha faxrlansak arziydi o'zim ham bir qiziq bir vaziyatga tushdim olmaotada bir xalqaro konferensiya bo'lib o'tdi va shu konferensiyadan oldin biz rus tilida ma'ruza jo'natgandik endi xalqaro konferensiya bo'lgandan keyin talab shunaqa edi rus tilida keyin ruhan rus tilida ma'ruza qilsak kerak deb borsak u yerda butunlay boshqacha vaziyat ekan borganimizdan keyin asosan o'sha turk tilida va qozoq tilida turkiya turk tilisida va qozoq tilida bo'lib o'tdi konferensiya va kutilmaganda to'g'risi so'z berildi menga o'zi odatda seminar kichkina seminarlarda xalqaro konferensiyalarda hammaga so'z beriladi lekin ochilish marosimida kamdan kam odamga so'z beriladi va bilmadim o'zbekistondan borgan vakil bo'lganligimiz uchunmi yoki omadimiz keldimi xullas kutilmaganda so'z berdi Men tayyorlanmagan edim so'zga chiqishga va bayramona bir ruhda olib borish kerak edi va chiqqanimdan keyin endi kim qozoqcha gapirsa uni turkchaga tarjima qilisyapti kim turkcha gapirsa uni qozoqchaga tarjima qilishyapti endi menga tarjimo yo'q shuning uchun bir tarafdan qiyin vaziyat bo'ldi ikkinchi tarafdan o'zbek tilida adabiy tilda dona dona qilib gapirdim va o'tirganlarning deyarli hammasi tushundi va mendan keyin chiqqan u yerda juda ko'p mamlakat turkiy davlatlardan mehmonlar kelishgan ekan va ko'pchilik o'zbek tilini shunchalik tushundik biz demak haqiqiy turkiy tilni bir o'rta til ekan deb mendan keyingi chiqqan vakillar hammasi shu narsani alohida e'tirof etdi man juda ham bundan faxrlanib ketdim biz ham hozir mahnur kitoblarga <laughs> to'xtalamiz biz ham faxrlanadigan holat biz o'z tilimizda nafaqat aytib o'tganimizdek dastur boshida aytib o'tdik bir birimizni tabriklashimiz mumkin lekin xorijiy davlat vakillari ham bizni tabriklashi aynan ona tilimizda o'zimiz sevgan tilda tabriklashi bizga o'zgacha ruh beradi faxr baxshat mana hozir ko'rishimiz mumkin so'zimizning isboti tariqasida bir lavhani hozir ko'ramiz tabrikni ko'ramiz keyin suhbatimizni davom ettiramizmaat او او من اوزبک خالق خمدا اونین کتا مدنی می و بای تاریخنی جوکر حرمت کلامان شنین چون اوزبک تلنی ارگان یابمان اوزبک تلی چه در چرای لی تل اندام لی آن انالار و دونولیک اخس اتکان تلگا اتبار، الگا اتبار. bgan el bilade o'zbekiston Halkini o'zbek tili bayrami Bilan. chin dildan tabriklayman mana farruxbek aka hozir qo'limda tamaddun nomli risolangiz turibdi hozir ko'rdim ushbu risolada sizning ikki tovush ajoyiboti degan maqolangiz bor ekan va ushbu maqolada turkiy tilning xususan ona tilimizning xususiyatlari haqida to'xtalib o'tgan ekansiz albatta har bir tilning o'ziga xos xususiyatlari bor turkiy tilda ham mana shunday ajoyib xususiyatlari bor tilshunoslar buni o'rganishga tadqiq etishga hozir ham harakat qilishyapti lekin hali qiladigan ishlar juda ko'p man bu maqolada bir ajoyib turkiy tilning xususiyati haqida so'z yuritishga harakat qildim to'g'rirog'i masalan deylik eng qizig'i mana inson jismi bo'ladigan bo'lsa qaysidir ma'noda shu inson jismi <imitation> a'zolari <imitation> <imitation> q yoki k harfi bilan bog'liq endi bu qandaydir tasodifmi yoki bu til qonuniyatimi buni bilmadim lekin shu kitobchada yig'ib chiqishga harakat qildim masalan deylik ko'z mana k harfi bilan qosh q bilan qo'l masalan oyoq masalan, deylik ichak bo'lishi mumkin tomoq bo'lishi mumkin suyak ha suyak masalan buni sochda yo'qku endi hammasida bo'lishi shart emas lekin bor bor bu o'ziga xos xususiyat yoki masalan k bilan boshlanib k bilan tugaydigan variantlar masalan kiprik so'zida masalan bilmadim bu qandaydir qonuniyatmi yoki tasodifmi endi buni tilshunoslar hali chuqur o'rganish kerak lekin shu e kitobchada yig'ishga harakat qildik bu ham tilimizning o'ziga xos xususiyatlaridan biri yana bir ajoyib e xususiyatlari bor masalan deylik e dunyoda an'anaviy raqam or masalan deylik an'anaviy raqamlardan uch yoki yetti masalan deylik bu butun dunyoda masalan teatrga kiradigan bo'lsak albatta uch marta qo'ng'iroq chalinadi nimaga aynan uch marta masalan to'rt marta yoki besh marta bo'lishi mumkin yokonsert zallarida a konsert zal yo boshqa joylarda ham uc marta masalan o'zingiz omadingizni sinab ko'rishingiz mumkin misol uchun endi bu demak insoniyat tarixida qachonlardir odam uchgacha sanashni bilgan ekan shu bilan bog'liq ekan buni ko'pgina masalan falklorshunoslarimiz masalan mamatxul jo'rayev ham o'z kitoblarida yozib o'tganlar mana 3 degan raqam bor Mana qo'limizni agar oladigan bo'lsak eng uch qismi demak 1 2 3. 1 2 3. uch ham bu uch raqami kelyapti ham eng uchli Demak eng yuqoridagi qismi masalan 3 degan raqam bilan baribir biror narsaning qirrasi uchi degan so'z demak qarindosh bo'lib chiqyapti yoki yana bir ajoyib raqamimiz bor yetti mana ko'pchilik yettini omadli raqam deb hisoblab mashinalarga ham yetti raqamini olishga harakat qiladi bu ham bejiz emas chunki qachonlardir insonlar yettigacha sanashni bilishgan bu butun dunyoda barcha xalqlarda bu qanaqadir an'anaviy muqaddas raqam hisoblanadi va endi mana sanasak olti yetti deymiz hmm. o'zi aslida yetti demak tugadi degan ma'noni bildiradi hmm. oxirgi yet yetti oxirgi yetti oxiriga yetti demak yettigacha hmm. sanadik de yettidan keyin masalan tamom bo'ldik ya'ni hmm. tugadi sanoq raqami tugadi olti esa undan oldindagi harf ya'ni oli oldioli degan bir tushunishimiz mumkin ani uchdan keyin uch ham bolalar sherlyatida masalan og'zaki ijodda uchdan keyin puchli demak uchdan keyin sanashni qaysidir bilmagan qachonlardir bu xuddi boshqa tillar ham bor masalan deylik hind yevropa tillarida ko'p mana shunday o'xshashliklar bor masalan deylik fors tilida o'n raqami da masalan da deyiladi o'n hindistonga borsam o'n raqami larda ham o'sha fors tiliga o'xshab ketadigan ek du se deb o'xshab ketar ekan forscha sanashlariga va oxirida dast dast degani o'zi qo'l degani demak qo'l tugadi tugadi bitta qo'l ya'ni o'ngacha sanasak qo'l tugadi degani yoki masalan deylik qarindosh tillar bor mana ko'p til oilalari bor qarindosh tillar bir biriga o'xshab ketadi masalan deylik o'sha qadimgi g'arbiy yevropa tillari bilan o'sha hind yevropa tillari masalan fors tili ham o'xshashligi bor masalan deylik o'sha da mana o'n deydigan bo'lsak dekada mana o'nlik hatto mana noyabr dekabr oyi ham qachonlardir kalendarimizda to'qqizinchi o'ninchi oy bo'lgan ekan no ya'ni to'qqiz So, noyabr uh -huh. dekabr o'ninchi uh, oy degan ma'noni bildiradi mana shunday ajoyibotlarga otlarga ega tilimiz yaqindagina bir qiziq ma'lumotga ko'zim tushdi lekin bu ma'lumotni javobini hozir bermaysiz keyin lekin savolni berib qo'ysam uh -huh. tilshunoslar shunaqa fikr bildirishyaptiki amerika hindulari avlodi turkiylardan kelib chiqqan degan shu rostmi lekin buni hozir ona tili haqida rolikimiz bor shundan <laughs> so'ng javob berishingiz mumkin marhamat <laughs> <laughs> Yeah. o oh, aksiyasi endi endichisto'lda xarid qiling va tilla uzuk yutib oling oh, olib oh, ko'r olib oh, ko'r olib ko'r uni yema yeah, uni rohatlan yema yeah. yeah, uni bizning xushbo'y sovunlarimizdan rohatlan pamaligurmea -um yema uni pai bolaga nima bo'ldi? qorin sanchiqlari hech o'tib ketmayapti unda bobotik bor bobotik qorin og'rimasligi uchun polshada ishlab chiqarilgan 7 yoshgacha bolalar uchun mo'ljallangan yurtimizda kuz зеленый choy, limon ifori bilan men tilimni unutsam agar o'zligimni unutganimdir qalbim ichra g'urur iftixor, o'tmishimni unutganimdir sevdim dedim o'zbek tilimda keldim dedim o'zbek tilimda yuraklarim qon bo'lgan kunda tavba qildim o'zbek tilimda dardlarimni aytdim shu tilda hasratimni aytdim shu tilda gul so'zlarim loyga bulashib yopiq tilda xat berdi menga shukur mening kunim boshlandi tilimga erk ko'zim yoshlandi javob bersin o'zbek tilida men tomondan so'roq boshlandi eslamayman achchiq o'tmishni mahkum zabon mahkum tilimni navoiylar she'r yozar yana tan oldilar o'zbek tilimni Mana ajoyib she'rni tinglab oldik endi boyagi savolni yana takrorlasam tilshunoslarning fikriga qaraganda hozirgi amerika hindularini avlodlari turkiylarga borib taqaladi deb aytishgan qanchalik to'g'ri albatta bu ko'pchilik uchun bir yangilik bo'lib demoqhi dim albatta haqiqatan ham qaysir ma'noda hindular aynan turkiylar bo'lmasligi mumkin lekin qachonlardir aynan turkiylar bilan birga yashagan xalq ya'ni buni olimlar osha o'n to'rt ming e, yigirma ming yilgacha borib taqaladi deyishadi buni tarixi ya'ni bering bo'g'ozi orqali hindular amerikaga ko'chib o'tgan degan taxminlar bor chunki mana ko'p olimlarimiz o'sha hindular tilini o'rganishganda turkiy tili bilan juda o'xshash so'zlarni yig'ib chiqishg va ularni bir kuzatish davomida bunga o'zingiz ham amin bo'lasiz masalan ro'yxatni agar o'qiydigan bo'lsak masalan deylik maya Maya. indularni o'zi ham bir nechta millatlarga bo'linadi maya qabilasi hindular orasida eng sivilizatsiya ya'ni tamaddunga erishgan rivojlangan ya'ni o'sha misr piramidalaridan ya'ni misr ehromlaridan kam bo'lmagan ehromlarni yaratgan bir yuksak madaniyatga ega bo'lgan xalqni tilida o'zbek tiliga o'xshash so'zlar bor masalan deylik bag'ir degan so'z ya'ni bag'ir insonning bag'ri yoki masalan baqa mana qurbaqa degan so'z o'zimizda ham bor yoki ikki so'zini ular ikki degan masalan ki mana qarang qaysidir shevaga o'xshab ketadi shunchalik yaqin yoki sat mana sotmoq sot feli bor yoki tur degan so'z bor turmoqya'ni to'xtab turmoq ma'nosidagi so'z ularda ham bor ularda ham nima ma'noni bildirar ekan ularda hamuro'ringdan tur degan ma'noni bildiradi to'xtab tur degan ma'noni bildiradi turk tilida ham dur deydi ya'ni to'xtab tur degani masalan yoki to'kmak to'qmoq o'zimizning to'qmoq aynan e, bir xil ishlatiladi endi e, hindu qabilalari orasida boshqa millatlar ham bor masalan deylik kechuvalarda ham mana o'xshash so'zlar mana ko'k osmon ya'ni osmon e, so'zi ya yoki e, missin mushuk degani masalan tata degani ota degani missing dedingizmi missi missi so, missi mushuk degan oh. yani, <laughs> so'zni bildiradi yoki ya yana bir siu va boshqa qabilalarda masalan o'xshash so'zlar bor masalan ak desa oq o'zimizning <alleywaying> oq oq rangni bildiradi yoki masalan as bo'lsa demak oz qozoq tilida ham as deydi z ko'proq sga yaqin talab qilinadi yoki ari aynan ari ularda ham ishlatiladi hozir ona tilimizdagi so'zlar bizni shu darajada sehrlab oldiki o'zimiz sizni suhbatingizga kirishib ketdikki bu tomonda marjona turganligi esimizdan chiqib qolibdi marjon sms xabarlarni tezroq o'qib berishimiz kerak Farux, sizni ko'rib turganimdan xursandman bayram muborak bo'lsin hurmat bilan mabrura azizova debdilar asadbek va mubinaxon qizim o'qishlaringga omad tilayman ruxshaonaga tezroq bog'chaga borishini aytinglar sizlarni juda ham yaxshi ko'radi deb kamola onajonisi yozibdilar tezroq turing bog'changizga boring agar bog'changizga ketib ulgurmagan bo'lsangiz qiziltealilarga salom sinfdoshim o'ktam tavallud kuning bilan tabriklayman ahmedov o'tiz ikki abonenti oila <Na> a'zolarimni <no> onam halima farzandim shohruh orzubek qizim marjonani umr yo'ldoshim umidani uh yangi -huh. tong bilan muborakbod etaman ellik uch yetmish abonenti studiyangizga iltimos qo'shiqchi gulnurni ham taklif qilishingizni so'rayman 8074 yetmish abonenti kim dedilar gulnur ur gulinur gulinur amilylarini ham yozib yuborsangiz yaxshi bo bo'ladi biz inobatga olib hozir yozib qo'yardik. iloji bo'lsa instagram sahifalarimni jo'natib ham bo'ladi yozib yuboradilar hozir albatta assalomu alaykum yangi kun hammaga xayrli bo'lsin farangiz rahmatullayeva bormilar efirga qachon chiqadilar yana 5492 abonentda borlar albatta <imitation> <imitation> sizni smsingizni ham o'qib turibdi sizlarga salomini o'qib yo'llab bo'ldi xudo xohlasa albatta <imitation> efirga qaytadi bokaliklarga salom yo'llayman anvarov elyorjonni tavallud kuni bilan tabriklayman oltmish yetti nol bir abonenti otajonim tolib akani tug'ilgan kunlari bilan tabriklayman debdilar ellik oltmish ikki abonenti iltimos o'qib eshittirsangiz gulzodaga omad tilayman samarqanddan otabek debdilar o'ttiz bir o'n to'qqiz abonenti azamat ohundiydan ham xabar kelibdi oltmish oltmish yetti raqamidan assalomu alaykum aziz yurtdoshlar yangi kunning barcha ijodkorlari bugungi bayram bilan jonajon vatanimizda istiqomat qilayotgan ko'p millatli xalqimizni tabriklayman suhrot mohinur marjona va barcha ijodiy jamoaga juma kuni ijodkorlari nomidan salom shoshmang biz mana estafeta bayroqchasini qabul qilib oldik ertaga mirazizga topshiramiz komila bilan birgalikda qabul qilib olinadi rahmat azamat ibrohimjon <laughs> va hilolaxon ijodlaringizga omad tilayman hammasi juda ham go'zal ayajoningiz debdilar ellik ikki oltmish abonenti hozir menda bir xabar bor ekan qirq besh ellik egasidan kelgan juda ham o'rinli va qiziqarli savol ekan bugungi mehmonga savolim bor edi yangi alifbo haqida bir eshitgandim agar u joriy etiladigan bo'lsa tilimiz qadrsizlanib qolmaydimi deb savol beribdilar endi yangi alifbomiz qabul bo'lib bo'lgan undan keyin ko'pgina hozirgi kunda ham takliflar chiqyapti bu yozuvni takomillashtirish bo'yicha endi bir narsani aytish mumkin e, lotin yozuviga o'tishimizdan ok ot ot ikkita asosiy maqsadimiz bor bu bir tilning qaramligidan qutulish ya'ni biz o'sha sho'rolar davrida rus tili orqali bu yozuv bizga singdirilgan bundan qutulamiz ikkinchi tomondan esa lotin yozuvi bu rivojlangan davlatlar yozuvi va eng iqtisodiy jihatdan qulay yozuv chunki hammamiz bilamiz buni hammamiz kompyuter ishlatamiz android ishlatayapmiz windows ishlatamiz bularning ularning ya'ni kompyuter tilining ona tili bu lotin yozuviga asoslangan ya'ni basik til deydi demak basik til lotinda bo'lgandan keyin unda hatto o'sha informatsiya hajmi ham kichikroq bo'ladi ancha bizga iqtisod bo'ladi va qulay bo'ladi shuning uchun man o'ylaymanki boshqa hatto boshqa davlatlar ham sekin asta lotin yozuviga o'tish ehtimol olib borshuning uchun har tomonlama bu yozuv qulay tushunarli hozir dasturimiz poyoniga yetyapti lekin bir lavhani iltimos qilgan bo'lardim rejissyorlarimizdan yaponiyadan ham tabrik bor shuni tomosha qilib olaylik chunki biz yetkazishimiz kerak muxlislarimizga tomoshabinlarimizga bayram bilan tabriklaganlar haqqimiz yo'q buni o'tkazib yuborishni yaponiyadan kelgan tabrikni tomosha qilamiz dunyoda bayramlar ko'p ana shu bayramlardan menga qadrdon bayramlardan biri yigirma birinchi oktyabri o'zbek tiliga davlat tili maqoni berilgan kuni bo'ladi ushbu bayram men uchun ham juda ham qadrli sabab o'zimni tilimdan tashqari va boshqa xorijiy tillardan tashqari tlim. o'zbek tilini sevib o'rganganman hozir ham o'rganyapman nima uchun shunchalik shunaqa darajada o'zbek tilini sevishimni shu sababni o'zia ham bilmayman lekin nihoyatda o'zbek tilini sevaman sevib o'rganyapman hozirgi kunda ham barcha o'zbekistonliklarni va yigirma birinchi oktyabri o'zbek tiliga davlat tili makoni berilgan kuni bilan samimiy muborakobod etaman mana jamilaxon tomonlaridan tayyorlangan salat ko'rishingiz mumkin o'zgacha ko'rinishda işte, ajoyib ko'rinishda hozir odamni işte, bahri yorishib ishtahasi işte, ochilib ketdi bu salatni tomosha qilib birgalikda mehmonlarimiz bilan birgalikda iste'mol qilamiz jamilaxon sizga tashakkur rahmat qo'lingiz dard ko'rmasin sizni ashaddiy muxlisingiz bor har doim sizga yozib turadilar bugun ham yozdilar salomlarni yetkazib qo'yamiz va efir vaqtimiz poyoniga yetyapti mehmonlarimizga ham rahmat aytamiz qo'shiqlarga gap bo'lishi mumkin emas onajoningiz sizga salom yo'lladilar siz ham onajon sizga ham salom deb qo'yishingiz mumkin rahmat taklif uchun avvalo rahmat ayajonimga salom yo'llayman hamma hamma bizni bugun tomosha qilib qo'llab quvvatlaganlarga rahmat salom farrux aka sizga ham kattakon rahmat aytamiz juda yam ko'p narsa o'rgandik endi suhbatimiz ko'p dilimizda gaplar ko'p sizga bermoqchi bo'lgan savollarimiz ko'p vaqtimiz yo'q vaqtmiclananrlangan xayrlashib olishimiz kerak doimgidek o'zingizni ehtiyot qiling deymiz sizda a'lo kayfiyat doimo sizni tark etmasin mana shunday ko'tarinki kayfiyatda kuningiz va haftangizni doimo davom eting deymiz bugungi kliplar ketma ketligida esa g'olib ulug'bek rahmatullayev ulug'bek rahmatullayev qo'hiqlarini tinglamiz azizlar bizni soat 13:00 da takroriy efirda tomosha qiling doim sog' salomat bo'ling xayr salomat bo'ling barchaga bir soat davomida biz bilan bo'lganingiz uchun bizni ko'nglimizga yaqin bo'lganingiz uchun rahmat aytamiz keyingi dasturlarda uchrashguncha xayr sog' bo'ling salomat bo'ling sog' bo'linglar bayram muborak bo'lsin